Xo'p, aziz do'stlar, qo'ylarimiz bozordan yoki dehqon cho'ponlardan bizga kelgandan keyin qilinadigan 5 ta ish. Biz o'zimiz shu 5 ta ishni qilamiz. Sizlarga ham shuni ko'rsatib ketmoqchimiz, qanaqa уход qilinishi kerakligini. Qo'ylar ko'rsizlar, chiroyli holatda tetiklashib qolgan. Uni bitta-bitta sanab ketaman. Sizlar uning uchun bizga like bosib, kommentariy yozib, mana shu qizartirib ketinglar. Sababi biza rivojlanishimiz uchun sizlarning yordaminglar kerak. 4 va 5 qilinadigan ishimiz eng muhimi, oxirida ko'rsatamiz. Kuzatib boringlar. Xo'p, qilinadigan birinchi ish qo'ylarning tegi quruq bo'lishi. Quruq bo'lishi eng asosiy ishlardan biri. Agar zax bo'ladigan bo'lsa, qo'ylardan zax o'tib, oyoq kasalliklar kelib chiqishi mumkin. Bizga yordam beradigan narsa опилка yokida yozda yig'ib olingan qo'y o'zidan tegidan chiqqan go'ngi. Ko'rib turibsizlar, qanaqa qurib turibdi. Xo'p, qilinadigan ikkinchi ishimiz bu dezinfeksiya. Xlorimizni suvga solib, hammasini oyoqlari bilan birga joylarimizga sepib olamiz. Bozordan kelgandan keyin har xil yurgan yuqumli kasalliklar qo'ylarimizdan chiqib ketishi uchun. Xo'p, uchinchisi bu furatsilin. Furatsilin biza yoshlikdan beri ishlatib kelgan narsa. Qo'ylarga juda foydali narsa. Nimaga? Hozir bitta video qo'yaman. O'sha videoni ko'rganinglardan keyin sababini tushunasizlar. Anaqa mishqalar ham bor orasida. Xo'p, do'stlar, ko'rdinglar, qo'ylarimizni burni xuddi shunaqa oqayotgan edi. Buni ketkazish eng yaxshi yo'li furatsilin. Bu hozir ozgina soviydi. Shpritsda burunlarini chayib olamiz. 3 ta 3 tadan 3 kun qilinadigan bo'lsa, juda zo'r результат beradi. Xo'p, do'stlar, to'rtinchisi bu vetalizin. Vetalizin shamollashga, yo'talga hamda burun oqishiga kerak bo'ladigan antibiotik. Bundan tashqari boshqa antibiotiklarga qilsanglar ham bo'ladi. Bizga shuni tavsiya qilishdi. Sinab ko'ramiz. Natijasi bo'lgandan keyin aytib ketamiz. 5 milligramli tirik vaznga 5 milligramdan urar ekanmiz 3 kun davomida. Beshinchisi eng muhimi Ivarentel dorisi. Bu ichki va tashqi parazitlarga, gijjaga, qurtlarga, miyasiga qurt tushishiga, hammasiga davo bo'ladigan narsa. Xo'p, buni 2 milligramdan 3 kun davomida qilinadi. Xudo xohlasa, qo'ylarni otdek qilib. Ya'ni yeb ichishi, bularni siqib turgan parazitlar hammasini yechib yuboradi. Ana undan keyin natijasini ko'rasiz. Qancha yem yesa, qancha yesa yuqadi. Shu narsani sinab ko'ramiz. Bu sizlarga qanaqadir maslahat berayotgan joyimiz emas. O'zimizni birinchi sinab ko'ramiz, keyin sizlarga tavsiya qilamiz. 3 kun mobaynida qilinadi. 3 kun mobaynida 2 ta ukoldan qilib turamiz. 3 kun davomida burnini yaxshilab chayamiz. Shundan keyin qo'chqorlar otdek bo'lib ketishadi.